Bismillahirrahmanirrahim. Tala yatulu fe'lidan amr fe'li tul keladi. Ma'nosi uzun bo'l. Tuslanishi tul. Tula vav qaytib keladi tasniyada va davom etadi oxirigacha. Demak, tulu tuli tula tulna yana hazf bo'ladi. Ana shu bilan amr nihoyasiga yetadi. Amr g'oyib. Lom kasrani qo'yamiz. Liyatul uzun bo'lsin. Tuslanishi liyatul liyatula liyatulu litatul litatula liyatulna liatul linatul. Demak, bunda ham tasniya va jamda vov joyiga qaytib keladi. Ikkita sukun bir joyda kelmaganligi uchun. Majhula liyutol. Ma'nosi uzun bo'linsin. Tuslanishi liyutol, liyutola, liyutolu, litutol, litutola, liyutolna. Litutol, litutola, litutolu, litutoli, litutola, litutolna, liutol, linutol. Amr g'oyib tugadi.